Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli a'zolari va kuzatuvchilar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz ajoyib bir yerda joylashgan ekan. Urganch tumanida, G'ayur Turkmanlikda 2 qavatli, 400 kvadrat metr bo'lgan, 100% pishgan kirpishdan birinchi etaj ham, ikkinchi etaj ham plita bilan bosilgan, sifati qurilgan, центральный kanalizatsiyasiga ega bo'lgan, ham зеленый zonalar ham katta qolgan havo joy bilan tanishib o'tamiz. Ekin qiziqadigan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilaversa, videomiz to'liq kelib borishlarini so'raymiz. Hurmatli tomoshabinlar, layk bosib kuzatib borasizlar. Obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar, hurmatli tomoshabinlar. Qani ketdik, birgalikda ko'rib tanishib o'tamiz. Suv, свет, gazidan muammosi yo'q. Hazlar gazlar ham o'tib turibdi, ko'chalar ham asfaltlar bo'lgan. Bu tarafimizda yana mashina kirishi uchun katta darvozalar qo'yilgan. Bu tarafimiz odam kirishi uchun kichkina eshikchalar qo'yilgan. So'qillar корка lar qilingan. Yer центральный kanalizatsiyamiz, hurmatli tomoshabinlar. Yo'l ham yaqin, yo'l bir 100 metr yurib chiqasizlar. Bismillah deb boshlaymiz sizlar. Hovlimizdan ichki qismiga kirib keldik, hurmatli vatandoshlar. Kirgandan beri yana topchalarni ham o'rnatib qo'yibdilar. Bir yozda ajoyib bir dam olish uchun. Bu yerlar навес bo'lgan, o'zi bir mashina uchun bir место. Hurmatli vatandoshlar, навес tenda mana mashina qo'yish uchun qilganlar bu yerlar навес lar. Зеленый zonalari bor. O'ng tarafimiz berimizning ikki qavatli yashash maydoni, bu yoqda зеленый zonalari, yo'laklar pulli tashkil qilingan, ham центральный kanalizatsiyasiga ega, 100% pishgan kirpishdan birinchi etaj ham, ikkinchi etaj ham plita bilan bosilgan, hurmatli vatandoshlar. Полный bir ekin dikina qiziqqan vatandoshlarimiz bo'lsa, telefon qilaverasizlar, ajoyib bir variant esa 400 kvadrat metrda joylashgan namunali hovli joy. Ham sifatli solingan, hurmatli vatandoshlar. Ko'chalar ham полный asfalt, bir shahar места sidan umuman kam joyi yo'q. G'ayur Turkmanlikda ikki qavatli ajoyib bir xonadon bilan yine tanishib o'tamiz birgalikda, ham meni birgalikda yurib o'tamiz. Зеленый zonalar ham katta maydoni. Bu yerda yozgi hojatxonasi ham ega. Paxsalar ham ustlari полный шифер bilan, лист bilan qoplangan. Ertaga bir mabodo yomg'ir yog'ganda paxsamizni bir yuvib tashlamaslik uchun. Bu yerda yana kanalizatsiyasiga ega. Bu yoqda bir gul bilan ekib qo'ysangizlar, bu yoqda bemalol bir pomidor, bodring masalan eksangizlar ham bo'ladi. Bu yerimiz yana навес qilingan. Bu yoqda esa oshxonasidan kirib chiqish uchun ход qo'yilgan. Aynalar ham hammasi plastik ramlaridan. Bu yer yozda dam olib o'tirish uchun место qilingan. Bu yerga chiqib quyib bersangizlar ham bo'ladi. Hurmatli obunachilar, kengroq bo'ladi. Ko'chaga водопровод lar chiqqan, ступенька qilingan, bu yerlar навес bo'lgan. Bismillah deb ichki qismi bilan tanishib boshlaymiz. Gaz счётчик ham qo'yilgan ekan, ko'rib turasiz. Eng so'nggi счётчик lardan. Kirgandan прихожий zonasi, o'ng tarafimizda прихожка lar ham bor. Лестница miz ham quyma, betondan, yog'ochdan emas. Elektrik avtomatlar ham o'rnatilgan. Devorlar hamma однотонный fonda. Лестница miz tenda esa mayda chuyda qo'yish uchun, banka qo'yish uchun место ham bor, подвал chasiga ega. Hurmatli vatandoshlar, ichini barcha jihozlari bilan sotiladi. Hech nima bir olib chiqib ketilmaydi. Allohdan vaji shu ko'rpa to'shakka bir kiyim kechakka посуда si bo'ladi. Bo'lgan. Hamma o'zlari qoladi. Bir zal qismi bo'ladi, eshiklari yorma eshik, MDF eshiklardan qo'yilgan. Oshxonamiz, yuvinishxona, keyin to'rda hojatxonasi отдельный qilingan. Oyoq kiyimlarni gilamlar ham to'shalgan. Bir yon chetdan ko'rsatib boraveramiz. Bu yerimiz 4 6 размер da tushgan zal qismimiz bo'ladi. Divan kreslolar qoladi. Lyustralar ham, pardalar, bu yerda yana Grey firmasini inverter konditsionerlar ham o'rnatilgan. Yani tokni kam yeydi. Past tokda ham ishlaydi. Televizorlar ham bor. Hamma удобство lar qilingan, kelib to'g'ri yashab ketaverasizlar. Kiyim kechak посуда bilan kelib. Bu tarafimiz oshxona qismimiz bo'ladi. Bu yerda ham eshiklar MDF eshik. Oshxonamiz ham katta tushgan. Холодильник lar ham bor. Beston холодильник lari, zamonaviy двухконтурный настенный отопление qo'yilgan. Reduktorlar, stabilizatorlar, ovqatlanish sharoitlar ham qilib qo'yibdilar. Ko'rib turgan уголок lar. Bemalol o'tirib ovqatlanasizlar. Bu yerda ovqatni pishirib, ovqatlanib keyin zalga o'tib o'tiraverasizlar, hurmatli obunachilar. Кухонный mebellari bor, fartuklar qilingan, gaz plitalari qo'yilgan, oyoq kiyimlar laminatlar yayilgan. Qisqasi, xonadonimiz yashashga tayyor, azizlar. Kelib to'g'ri yashayverasizlar. Bu tarafimiz esa yuvinishxona, hojatxonalari joylashgan. Bu yerda LG kir mashinalar ham bor, avtomat. Душевой qilib qo'yibdi ekanlar. Bu yer kafel qilingan, bu yoqlari однотонный qilib qo'yibdilar. Suv, свет, gazidan muammosi yo'q. Transportlar ham o'tib turibdi. Hurmatli obunachilar, yo'lga yaqin, yo'lga bir 50 metr, 60 metr yurib chiqasizlar. Uzoq yursangizlar 100 metr yuraysizlar. Hojatxonani bu yerimiz, unitazlar qo'yilgan. Bu yerda suv tushirishliklari, suv nasos, Aristonlar, yangi Royal firmaniki. Bu yerda раковина lar ham bor. Bu yerda yana kichkina qilib shkafcha ham yasatib qo'yibdilar. Ha, endi ikkinchi qavati bilan tanishib o'tamiz, hurmatli vatandoshlar. Ajoyib bir место da, тихий, zo'r место da joylashgan. Shundan тихий место dan qarab yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, ekin dikina qiziqadigan vatandoshlarimiz, bemalol telefon qilaverasizlar, mulkiyasi bilan gaplashib olishingiz mumkin, mulkiyasini yoniga olib kelamiz. Videomizga layklarni bosib, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'ysangizlar, hurmatli obunachilar, biza chiqargan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib borishi uchun ham layk bosganingiz, hurmatli obunachilar, shunday joydan qarab yurgan vatandoshlarimizga yetib boradi. Layk bossangiz, sizlarning yordamlaringiz degan bo'ladi. Yordamlaringizni ayamaysizlar, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlar. Bu yerimiz yana pastdagi zalimiz, zal, спальня qilib qo'yibdilar. Bu ham 4-6 razmerda tushgan, laminatlar yayilgan. Oyoq devorlar натурный fon, aynalar, plastik ramlarni. Спальня garniturlari полный hamma chiqadi. Chesterlari hech nima olib chiqib ketilmaydi. Aytib o'tganim shu, ko'rpa to'shakka bo'lgani, bir kiyim kechak, посуда bo'lgan qon hamma chiqadi. Nov ko'rib turgan bo'lsangiz, hech nima ketmaydilar. Bu yerlarimiz yana спальня qismlari bo'ladi. Bu yerda termolar aynang, oyoqdagi gilamlar, bir odamlik спальни lar, shkaflari, aynalar 100% plastik ramlangan, radiatorlari bor. Suv, свет, gazlar VIP, muammosiz, transportlar ham o'tib turibdi. Yo'llar bir uzoq 100 metr yurib chiqsangizlar. Bu tarafimiz ham спальня qismi bo'ladi. Yana bir odamlik спальни lar, radiatorlari bor, shkaflar, ayna gilamlar to'shalgan. Hurmatli vatandoshlar, xonadonimizni lokatsiyasini, местоположение sini eslatib o'tadigan bo'lsak, Urganch tumanida G'ayur Turkmanlikda joylashgan, ikki qavatli, 400 kvadrat metr bo'lgan, 100% pishgan karishda solingan, birinchi etaj ham, ikkinchi etaj ham plita bilan bosilgan xonadonimiz bilan tanishib o'tdik. Narxi 60 ming dollar aytilib turibdi, ichini barcha jihozlar bilan. Kelishadigan yeri bor. Kelsangizlar, ustunda mulkiyasi bilan gaplashib, savdolashib olaverasizlar. Faqat naqd pulga sotiladi. Durara kreditida yo'q. Hurmatli vatandoshlar, xonadonimiz yashashga tayyor, полный, зеленый zonalar ham bor. Полный ekin dikidan qiziqadigan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Eng ajoyib bir место da joylashgan, тихий bir dam olish maskanida. Narx ham sifatini ham mos ravishda qo'yilgan. Arzon narxda. Hurmatli vatandoshlar, arzon, bu sifatini qaraganda arzon, pastroq bahoda qo'yilgan. Agar kanallarimizga yangilar bo'lsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxdagi xonadonlarni taqdim qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.